Keçki payt edi. İşten uyga qaytış üçün avtobusga mindim. Keyingi bekatdan ikkita qiz çıktı. Xatti harakatlari e'tiborimni tortdi. Manzilga yetmaguncha ulardan ko'z uzolmadim. Tushganimdan keyin ham ularning holati xayolimdan ketmadi. Odobli, orasta qizlarning bir nuqsonlari bor edi. Ular soqov edi. Shunday bo'lsa-da, o'zini nuqsonsiz biladigan, biroq tilini yomonlikdan saqlolmaydiganlardan afzal ko'rinishardi. O'sha qizlarga nasib etmagan so'zlash ne'mati menga, boshqalarga ato etilgan. Biroq biz ko'pincha bu ulug' ne'matni uvol qilamiz. Sharafimizni yomon so'zlar bilan toptaymiz. Har so'zimiz amal ekanini, hisob kitob qilinib turganini unutamiz. U inson biron so'zni talaffuz qilsa, albatta uning oldida hozir u nozir bo'lgan bir kuzatuvchi bordir. Oyat xabaridan xushyor tortmaymiz. Ikkita soqov qizning holati menga katta saboq bo'ldi. Qo'li va tilidan boshqalarga zarar yetmaydigan kishi haqiqiy musulmondir degan hadisi sharif hikmatini teranroq anglagandek Hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuning og'izlariga tos solib yurishlari sababini chuqurroq tushungandek bo'ldim. Bekorchi, ortiqcha so'zlardan saqlanishga ehtiyoj tuysam, yo menga berilgan biror ne'matni isrof qilayotganimni sezsam, bu ne'mat boshqalarda yo'qligini o'ylashga, to'g'ri yo'l tutishga harakat qilaman.